Aytib bermoqchiman birinchi. Mayli. Xullas, bitta insonni sigiri yo'qolib qolibdi. Ertalab tursa, sigiri yo'qmish. Uni uchta o'g'li bor ekan. Uchala o'g'lini chaqirib, "Sigir yo'q molxonada", desa, to'ng'ich o'g'li aytibdiki, "Agar sigir yo'q bo'lsa, uni o'g'irlashgan", debdi. O'rtancha o'g'li aytibdiki, "Agar sigirni o'g'irlashgan bo'lsa, uni narigi mahalladagi sariq odam o'g'irlagan", debdi. Kenja o'g'li aytibdiki, "Agar uni narigi mahalladagi sariq odam o'g'irlagan bo'lsa, uni Ivan o'g'irlagan", debdi. O'zidan o'zi shu logika bilan borib, Ivanni urib, dabdalasini chiqarib tashlashibdi. Urib, rosa do'pposlashibdi. Ivan borib arzini o'sha paytdagi podshohga yetibdi. Podshoh haligi uchta o'g'ilni chaqirib, "Nimaga buni urib tashladilaring?" desa, "Mana shunaqa, mana shunaqa logika qildik." "Voy, sanlarni mantiqlaringdan o'rgilib keting. O'zidan o'zi shunaqa urib tashlaysanlar. Bu qanaqa mantiq? Biza har doim shunaqa mantiq bilan har doim to'g'ri topamiz", desa, "A, xo'p", debdi, "qutini olib chiqinglar", debdi. "Bu qutini ichida nima bor?" To'ng'ich o'g'il, "Quti to'rtburchak bo'lsa, uni ichidagi narsa dumaloq", debdi. O'rtancha o'g'il aytdiki, "Agar uni ichidagi narsa dumaloq bo'lsa, u rangi sariq", debdi. Kenja o'g'il aytdiki, "Agar uni ichidagi narsa dumaloq, rangi sariq bo'lsa, demak u tilla tanga", desa, podshoh ham mundoq qarab turib, "Sigirni nima qilding, Ivan?" degan ekan.